Assalomu alaykum hammaga do'stlar. Men bugun o'rmonda qolib ketdim. Teskari qarab yurgan ekanman. Keyin yana qaytib teskariga keldim. Bitta shaharchaga kelib qoldim. Qaysi joyda u? Bu yer shaharcha? Respublika Mordovia, Zubov-Polyanskiy rayoniga kelib qoldim. Shunda rus kishilar chiqib qoldi, peshonamdan aytdim. Biron joyda gostinitsa yo'qmi desam, hozir topamiz deb telefon qilyapti. Mani bola chiqib keldi, o'zbek ekan. Kim, siz o'zbekmisiz desam, bundoq ko'rdim, men sizni rekomendatsiyaga ko'rganman, opa deb u ruslarga qo'y, mani zimlachkan, bu meni o'zim odam, o'zim hal qilaman deb mashinasiga mana eshigi yopilmasa ham narsalarimni solib 1 kilometr, 1,5 kilometr bu yoqqa gostinitsaga olib keldim. Men hozir baraka topsa, men shu bola hozir yaqinroqdan ko'rsataman. Gostinitsaga kirib hozir gaplashib chiqdi. Bor ekanmi joy? Bu yoqqa boramiz, bu yoqqa qolmoqchi. Ha, salom alaykum qiling meni obunachilarim bilan. Oilam meni. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Opamizni avtomobillarga yotqizib, dam oltirib, bemalol chiqaraveramiz. Rahmat, atmetga qilib qo'yaman profilingizni. O'tishadi sizga. Ko'p yordamlari tegar ekan o'zbeklarga bu rayonga. Keyin voditellarga ham, hammaga. Avariya bo'lgan ekan, odamlarni jo'natishgan ekan shu bola. Yaxshilik qilib. Rahmat. Biz hozir joylashib olay, yana aloqaga chiqaman. Mana biz kirib keldik. Hozir joylashtirishyapti meni. Joylashtirib ketadi bu bola, malades. Rahmat. Hozir ketishdan xayrlashamiz. Pobratskiy dushi. Kelinglar mehmonga. Shu bola yaxshi ekan. O'zbekistondan qanaqa o'zbeklar o'tsa shu tomondan, Tojikiston fuqarosi, Qirg'iziston, Qozog'iston har doim menga abrashasa qilagan. Mashinalaringiz iloyim buzilmasin, buzilib qolsa bir boshlari mumkin ko'rmasin, lekin ko'rib qolsa shu menga abrashasa qilasizlar. Meni topib olish juda oson yo'q. Mana opam deydi, men o'zimni opam deydi, ana ruslarga o'zimni zimlachkan, o'zim hal qilaman deb topdi, meni olib keldi o'zi. Yaxshi bola ekan. Rahmat hammaga. Duo qilib qo'yinglar. Salomat bo'ling. Mana meni kelib joylashtirib ketyaptilar endi. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Xo'p, mayli, rahmat.